obunachilarim, azizlarim, aziz hamshaharlarim, hamyurtlarim. 2022 yil 8 fevral haftaning seshanba kuni bizlarda Bulung'ur shahrida qor yog'moqda. Bulung'ur tumani Bulung'ur shahrining Fozil Yo'ldosh ko'chasi. Bu ko'chada Bulung'ur tuman xalq banki va Bulung'ur tuman davlat soliq inspeksiyasi joylashgan. Ko'plar Vinzavod ko'chaga yurgan. Vinzavodning domlari, Vinzavodning domlari. Hozirimiz ko'chamizlarda qor yog'ayapti, xudo xohlasa kechgacha inshaalloh yerlarimiz oppoq bo'ladi.